Doktor kelin. Ha, To'janga aytgancha dorilarni vaqtida iching, ukollaringizni men kelib qilaman. Xo'pmi, o'zingizga yaxshi qarang. Mayli, sog' bo'ling. Tamam doktor qizim, sen nima desang shu, qo'llaring dard ko'rmasin. Qani shunaqa doktor kelining bo'lsa. Ona nimasi yaxshi kelib uyga ukollar urib bitirgan bo'lsa, nimaga? Uyda bo'lishni xohlayman. Doktor qiz uylanasan dedimi, gap tamom. Seni uylantiraman shu qizga. Yashang. Bir mazza doktor kelin olib qo'ldan choy ichish. Onajon, ruxsat bering, bir keliningiz bilan dam olaylik. Voy onajon. Jiyan kelin qani? Ha. Yurak og'riyapti, bir ko'rsin kelinjon. Vayma bilan kelasiz. Davlenangiz oshgandirda, kelinjon bir ko'rib qo'ying shu kishini. Osh yedim dedi. Sizga yog'li ovqatlar mumkin emas. Hozir davlenangiz oshgan. Men sizga ukol qildim, davlenangizni tushiradi. Rahmat kelinjon. Endi men sizga pul beray, rozi qilmasam bo'lmaydi sizni. Yo'q, pulingiz kerak emas. Yo'q. Yog'i kelin qo'yingiz og'raydi. Men ketdim. Qurumsoq pas. 2000 ham berarlarmi? Iloyim iching o'tmang. Yana qaytib kel. Xotin, Labay, oq ko'ylagimni qayerga qo'ygansan? ish qilyapman-ku, ko'rmayapsizmi? Shkafda turibdi, tortmadi. Beraki. Ha, hozir. To'janga, keliniz doktor edi, ha? Ha, meni kelinim doktor, xudoga shukr, keling. Ko'nglim ayniyapti, homilador bo'libman, nima bir ko'rib qo'ysin. Kelin, bir ko'rib qo'ying shu kishini ham. Xo'p bo'ladi, oyijon. Keling. Dam olishga ham qo'ymaykanda bular. O'ylab xotin doktor ekan. Rahmat sizga kelin. Menga qarang, dori berganingizdan keyin ancha o'zimga keldim. O'z egizak ekanmi? Yo'q, opajon, narsalarni qo'shib yegansiz shekilli. Atravleniya bo'lib qopsiz. Yo'q, kecha dovchi yeganim o'shanga bo'lsa kerak. Mayli, sog' bo'ling. Opajon, pulichi? Klik qilaman, mayli. Xotin ham ishlarni qilib bo'lgan bo'lsang, bizdan endi hech kim bezsa qilmaydi. Romantika qilamiz. Yuring. To'xtang, telefon bo'libdi. Allo? Alo, Boltayeva, tez keling, bemor kelgan, operatsiya qilish kerak. Shoshiling. Oyijon, operatsiyaga ketdim, bitta operatsiya bo'pti. Nima deydi? Ratsiya deydimi? Kelin qayerda? Meni kim davolaydi? Kelin qanday mo'lim kasal bo'lgan, mo'lni ham ko'rmaylarmi? Nima? Yo'qol ket. Uni endi uylangandan keyin uni bitdi-ku. Yana doktor kelin qilganlar bormi? Sabr sizlarga. Kelin oy kelin, go'zallikka boy kelin, kulishlari yarashgan hamiboli boy kelin.